Assalomu alaykum. Navoiy viloyatiga xush kelibsiz. Nurota tumaniga borishingiz uchun avvalambor Navbahor tumani hududidan o'tgan 4R57 Qizilqum xalqa davlat ahamiyatiga ega avtomobil yo'lidan harakatlanishni boshlaysiz. Manzilga sog'-salomat va xavfsiz yetib olishingiz uchun belgilangan qoidalarga qat'iy amal qilishingiz, hushyorlikni 2 karra oshirishingiz talab etiladi. Avtomobil yo'lida sizni kutib turgan bir qancha xavfli hududlar mavjudligi sababli quyidagi eslatmalarga amal qilishingiz shart. Harakatlanishdan oldin xavfsizlik kamarini taqib oling. Ushbu avtomobil yo'lining 1-9 kilometrlari oralig'ida aholi zich joylashganligi sababli mazkur hududda tezlik me'yoriy qoidalariga amal qilish zarur. Aytgancha, yo'lda qoidabuzarliklarni qayd etuvchi foto va video moslamalari doimiy ravishda ishlab turibdi. 4R57 avtomobil yo'lining 9 kilometridan so'ng cho'l va tog'li hududlar boshlanib, ushbu hududlarda harakatlanish uchun alohida e'tibor va ehtiyotkorlik talab etiladi. Sababi yo'lda ko'plab xavfli burilishlar, nishablik va tik balandliklar mavjud. Harakat davomida avtomobil yo'lining 11, 13, 15, 17, 18 hamda 22 kilometrlarida dastlabki xavfli burilish joylariga duch kelasiz. Ushbu xavfli burilishlarda o'zingizdan oldinda harakatlanib ketayotgan transport vositalarini quvib o'tish taqiqlanadi. Siz ahamiyat qaratishingiz kerak bo'lgan yana bir muhim jihat 9-22 kilometrlar oralig'ida yengil avtomobillar uchun yuqori harakat tezligi 90 km/soat tezlikda, yuk avtomobillari uchun esa 70 km/soat tezlikda harakatlanish belgilab qo'yilgan. Avtomobil yo'lining 24 kilometrdan tog'li hududlar boshlanib, 32 kilometrgacha bo'lgan masofada asosiy oraliq masofasi katta bo'lgan xavfli burilishlar joylashgan. Ushbu oraliqda quvib o'tish qoidasini buzish, qarama-qarshi harakatlanish, tezlikni me'yordan oshirish qat'iyan taqiqlanadi. Uyqu va charchoq sezilganida spirtli ichimlik ta'sirida rul boshqaruvga o'tirish qat'iyan man etilgan. Agarda sizda harakat davomida uyqu yoki charchoq kuzatilgan bo'lsa, avtomobil yo'lining 32 kilometri, ya'ni Qoraqarg'a dovonida joylashgan nazorat kuzatuv postida to'xtab dam olishingiz uchun imkoniyat mavjud. Yo'lning 32-45 kilometrlar oralig'i to'g'ri yo'l uchastkasi hisoblanib, ushbu hududning 34-40-41 kilometrlarida ko'priklar mavjud. Mazkur hududda ham yengil avtomobillar uchun yuqori harakat tezligi 90 km/soat, yuk avtomobillari uchun 70 km/soat tezlikda harakatlanish belgilab berilgan. Avtomobil yo'lining 45 kilometrdan 54 kilometrgacha bo'lgan masofada jami 8 xavfli burilish joylari mavjud. Bular 45, 50, 51, 52, 53, 54 kilometrlarda joylashgan. Ushbu avtomobil yo'lida ham yuqorida aytilgan qoidalarga, yo'l belgi va yo'l chiziqlari talablariga rioya qilish zarur. Bolalar va piyodalarga e'tiborli bo'ling. Kutilmaganda qarovsiz qoldirilgan hayvonlar yo'lni kesib o'tishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobil yo'lida onlayn tartibda qoidabuzarlikni aniqlovchi G2 patrul avtomobillari harakatlanmoqda. Safaringiz bexatar bo'lsin.